Assalomu alaykum barchaga. So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqda UzAuto Motors avtomobillarining narxlari mavzusi keng muhokama qilinmoqda. Bu mavzu atrofida kutilmagan qaror va raddiyalarga ham guvoh bo'lmoqdamiz. Shu haqda batafsil sizlar bilan bugun to'xtalib o'tamiz. Dastlab 20-iyul kuni Oliy Majlis deputati Rasul Qo'sharboyev pandemiya tufayli ketayotgan og'ir vaziyat va shunday paytda ham tez yordam xizmati uchun avtomobillarni juda qimmat narxda sotishda davom etayotgan UzAuto Motorsga jiddiy e'tirozlarni bildirgan edi. Deputat bu borada Farg'ona viloyat hokimligi viloyat aholisi uchun 20 ta yangi Damazning har birini 75 million so'm atrofidagi narxda sotib olib, tez yordamga topshirganini misol sifatida keltirgan edi. Ayrim siyosatchilar uchun populizm asosiy, ba'zida esa yagona qurol bo'lishini yaxshi tushungan holda milliy avto ishlab chiqaruvchi UzAuto Motors deputatning e'tirozlariga javob qaytardi. Xususan UzAuto sanoat korxonalari tomonidan O'zbekiston mehr, shafqat va salomatlik jamoatchilik fondiga 1 milliard so'mdan ziyod mablag', respublika xorijiy hamkorlaridan 2 milliard so'mlik tibbiy jihozlar keltirilgani eslatildi. Xullas, kompaniya turli raqamlar bilan pandemiyada o'z hissasini qo'shganini iddao qildi. Shundan so'ng deputat UzAuto Motorsga qarshi navbatdagi bayonot bilan chiqdi. Shu orada UzAuto sanoat AJning nomidan xayriya qilingan ishlarni UzAuto Motors kompaniyasi o'z hisobiga yozib qo'yishini savol ostiga oldi va kompaniyani sotilmay chiriyotgan avtomobillarni yana ham arzon qilib sotishga chaqirdi. Qo'sharboyev masalani tashlab qo'ymadi. U 23-iyul kuni MyFi telekanalidagi Markaziy studiya dasturi mehmoni bo'lib, kompaniya vakillari keyinchalik o'zgarishlar bo'ladi deya bergan va'dalari quruq va'daligicha qolib ketganini eslatib qo'ydi. Ko'p o'tmay Oliy Majlis deputatlari Rasul Qo'sharboyev, Daniyor G'aniyev va Nodir Jumayev tomonidan parlament nazorati shaklida monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi raisi Najmiddin Sharipovga tegishli deputatlik so'rovi yuborildi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tekshiruvida esa kompaniya tomonidan raqobat to'g'risidagi qonun buzilgani aniqlandi. UzAuto Motors AJga nisbatan kuzatilgan ish bo'yicha qo'mitaning maxsus komissiyasi tomonidan tegishli qaror qabul qilinishi kerak edi. Shu orada deputatlik so'rovi mualliflari Kun.uz'ga berilgan intervyusida so'rovdan kutilayotgan natija va maqsadlarini tushuntirib berishdi. Deputat Nodir Jumayevning aytishicha, parlament a'zolari kompaniya tomonidan narx asosli shakllantirilishini talab qilishgan. Bu voqealardan so'ng UzAuto Motors AJ deputat Rasul Qo'sharboyev ustidan parlamentga arznoma kiritdi. Deputat Rasul Qo'sharboyevning ijtimoiy tarmoqlarda aytilgan fikrlari UzAuto Motorsning ishchanlik obro'siga putur yetkazuvchi ma'lumotlar deb baholangan. 19 avgust kuni mazkur ish monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi maxsus komissiyasining navbatdagi yig'ilishida yana ko'rib chiqiladi. Maxsus komissiya tomonidan yuqoridagi holatlar atroflicha o'rganilib, UzAuto Motors qonunbuzarlik holatlarini bartaraf etish to'g'risida bajarilishi majbur bo'lgan ko'rsatma berildi. Unga asosan UzAuto Motors tomonidan ishlab chiqarilayotgan yengil avtomobillar narxi shakllanishda tovar narxiga va yoqilg'isiga, energetika resurslarga va haqiqatda amalga oshirilmagan xarajatlarni, amalda yuz bermagan mehnat xarajatlarini va boshqa xarajatlar yoki bajarilmagan ishlarni kiritish orqali monopoliya yuqori narx qo'llayotgani aniqlangan. Endilikda kompaniya avtomobillar narxini tushirib, eng yaqin o'tgan vaqtda sotilgan mashinalar uchun kompensatsiya to'lab berishga majbur bo'lgandi. Kompaniya esa avtomobillar narxi asosli va hozirgi vaziyatda narxni pasaytirish imkonsizligini bildirib, bahsli masalalarni asoslash uchun zarur qo'shimcha materiallarni tayyorlashga muddat qisqaligi tufayli ish ko'rib chiqilishini keyinroqqa qoldirishni so'rab iltimosnoma yo'llagan. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasini ishni bir taraflama ko'rib chiqish va ayblangan UzAuto Motors qo'mitasi maxsus komissiyasi qarori ustidan sudga shikoyat qilinishini bildirdi.
Avvalgi tarkibdan 2 nafarga ko'paygan deputatlar guruhi esa bosh prokuror Ne'matilla Yo'ldosh va korrupsiyaga qarshi kurash agentligi direktori Akmal Burxonovga deputatlik so'rovini yubordi. Ular mutasaddilardan o'tkazilgan tekshiruv yakunlari bo'yicha olingan ma'lumotlar va hujjatlarda qonunbuzarliklar o'tkazish kabi alomatlar ko'rilayotgani sababli mazkur masalani alohida o'rganib, jinoyat alomatlari bor yo'qligi yuzasidan huquqiy baho berib va vakolat doirasida choralar ko'rishni so'rashgan. Ushbu masala hali o'zining mantiqiy yakuniga yetmadi. Agar kompaniya o'z pozitsiyasida qat'iy turib qo'mita qarori ustidan sudga shikoyat qilsa, sud bu ishni ko'rib chiqishi kerak bo'ladi. Agar UzAuto Motors kompaniyasi bu fikrdan qaytsa, qo'mita qarorini ijro etib, narxni tushirish va avval sotilgan mashinalar uchun kompensatsiya to'lash lozim. Bu esa juda katta masalaning hali bosh deganimizni anglatadi. Shuning bilan videoligimizni yakunlaymiz. O'ylaymizki, yaqin kunlarda UzAuto Motors narxlari tushibdi degan yangiliklar bilan sizlarga yuzlanaylik. Hammaga sog'lik, yaxshi kayfiyat, aziz o'z siz uchun maxsus tayyorlandi.